Bunaqa shaybadan voz kechish payti keldi. Assalomu alaykum, hurmatli qadrdonlar. Mana bugun banka yopishdi. Men sizlarga yangicha usulni ko'rsatib beraman. Bunaqa shaybadan voz kechish payti keldi. Biz pachimni unatamiz va shuni yopish jarayonini sizlar ko'rasizlar. Hurmatli qadrdonlar, hech qachon zavodskiy banka yopayotgan bunday chiroyli yopolmaydi. Silliq va o'ta tekis shaklda yopib beryapti. Pashuni bir joyda to'xtab qolmaydi, u aynalishga ega. O'shaning uchun silliq yopadi, yaxshi chiroyli yopadi. Hech qachon o'tib vermaydi. Sizlar bilan baham ko'rishga o'zimga lozim deb topdim.